Bu trükni aslo qaytara ko'rmang, juda ham xavfli va katta tajriba talab qilinadi. Davron, tayyormisan? Tayyor. Men ham tayyor. Bismillahirrohmanirrohim. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Bundan ham yomoni bo'ladi. Biz O'rta Osiyoda yagona bo'lgan M150 markadagi sifatli va ekologik toza g'isht ishlab chiqaruvchi Armada Bricks zavodidamiz. 1-iyuldan 31-oktyabrga qadar Armada Bricks g'ishtlarini eng ko'p xarid qilgan tadbirkor quruvchilarimizga birinchi o'ringa Tracker, ikkinchi o'ringa Cobalt va uchinchisiga Damas avtomobili hadya qilinadi. Prorab va ustalarimizga ham qimmatbaho hadyalar bor. Ana endi yangilik. Armada Bricks Instagram sahifasining obunachilaridan 5 tasiga naqd $100 dan $500 va bittasiga Armada skuterini hadya qilamiz. Hech qanday shart yo'q. Shunchaki mana shu video ostiga bir raqamini qoldirib, yurakchani qizartirib qo'yishni unutmang. Barchaga omad.